Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, qadrli talabalar va muhtaram tinglovchilar. Bugun Aziz Qayumov nomidagi to'garakning navbatdagi mashg'ulotini boshlaymiz. Bugungi mashg'ulotimiz davlat tili va til siyosati deb nomlanadi. Hurmatli o'quvchilar, bizga ma'lumki, bugun dunyoda so'nggi internet ma'lumotlariga ko'ra 7000 ga yaqin tabiiy til mavjud. Va har bir tilning o'ziga xos xususiyatlari, o'ziga xos siyosati olib boriladi. Bugun biron bir davlat yo'qki, u davlatda, demak, ma'lum miqdordagi millatlar istiqomat qiladilar va ana shu davlatda, har bir davlatda o'zining o'sha xalqi, o'zining milliy tili va o'zining davlat tili degan tushuncha mavjud. Shu nuqtai nazardan, demak, dunyodagi har bir davlatda, jumladan bizi O'zbekistonda bugun 100 dan ortiq millat va elatlar istiqomat qilar ekan, davlat tili degan tushuncha haqidagi qarashlar bugun hukumatning siyosat darajasiga ko'tarildi. Shu nuqtai nazardan olib qaraladigan bo'lsa, O'zbekiston Respublikasida 1989-yili o'zbek tiliga davlat tili maqomi berildi. Va mana shu 1989-yil 21-oktyabrda davlat tili haqidagi qonun e'lon qilindi. Shu nuqtai nazardan qaraladigan bo'lsa, savol tug'iladi. Umuman til va davlat tili degan tushunchalarning mohiyati qaysi jihatlari bilan farqlanadi? Demak, ko'rishimiz mumkinki, til siyosati, davlat tili siyosati bu davlatning, mamlakatning ma'lum bir qismini, siyosatining ma'lum bir qismini tashkil qiladi. Shu nuqtai nazardan olinganda 1989-yilda davlat tili haqidagi qonunni e'lon qilinganligiga 2019-yil 21-oktyabrda 30 yil to'ldi. Shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, bugun bizning mamlakatimizni rahbari, davlatimiz rahbari Shavkat Miromonovich tomonidan mana shu masalaga alohida e'tibor bilan qaraldi va shu sohadagi mutaxassislarga, rahbarlarga topshiriqlar berilyaptiki, mana shu 30 yil bo'lgan qonunni e'lon qilinganiga 30 yil bo'lishi munosabati bilan davlat tili haqidagi qonunni tarkibidagi moddalar qanchalik darajada ishlayapti, qanchalik darajada bu davlat tili haqidagi qonun moddalari amaliyotga tatbiq etilyapti va undan qay darajada foydalanyapmiz. 30 yil davomida mana shu davlat tili haqidagi qonunning mohiyati, ijrosi bugun qanday tus oldi degan masala bilan bu sohaga alohida e'tibor bilan qaraldi. Shu ma'noda, demak, biz bilamizki, har qanday qonun ma'lum bir yillar davomida eskiradi, ayrim moddalarini yangilashga ehtiyoj tug'iladi va shu nuqtai nazardan olganimizda bizi mana shu 30 yil oldin e'lon qilingan qonunimizni ayrim moddalarni tahrir qilishga, o'zgartirishga, yangilashga va davlat tili degan tushunchani bugungi xalqaro standartlar maqomiga ko'tarishga ehtiyojlar yuzaga kela boshladi. Shu munosabat bilan bugun O'zbekistonda o'sha davlat rahbari tomonidan e'lon qilingan yangi qaror 5850 prezident farmoni o'zbek tilining davlat tili maqomi bilan bog'liq nufuzi va obro'sini ko'tarish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosini ta'minlash bo'yicha qator ishlar amalga oshirildi. Bu borada qanday ishlar qilinmoqda? Jumladan, ana shu farmon e'lon qilingandan keyin
O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi huzuridagi O'zbek tili, adabiyoti va folklori instituti tashabbusi bilan O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi hamda O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi hamkorligida 19-yil 18-oktyabrda respublika miqyosidagi anjuman tashkil etildi. Va bu anjumanda viloyatimizdagi, respublikamizdagi katta tilshunos olimlar, mutasaddilar hamda yoshlar bugun o'zbek tilining dolzarb masalalari mavzusidagi yo'nalishlarda demak uchrashuvlar tashkil etildi. Shuningdek, 2019-yil 29-oktyabrda o'zbek tili va adabiyoti universitetida xalqaro miqyosdagi anjuman o'tkazildi. Bu tashkiliy jihatlar bilan bog'liq masalalar. Va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzurida davlat tili departamenti tashkillandiki, bugun mana shu davlat tili departamenti o'zbek tilini davlat tili maqomidagi nufuzi va obro'sini ko'tarish yuzasidan va prezident farmonining ijrosi yuzasidan qator ishlarni olib bormoqda. Ayni davlat tili masalalari bo'yicha ishchi guruhlar tashkil etildi. Respublikamizdagi oliy ta'lim muassasalari professor o'qituvchilari mana shu ishchi guruhga demak a'zo qilib qo'yildi. O'sha 2019-yil dekabr oyida ishchi guruh tomonidan konsepsiya ishlab chiqildi. Bu konsepsiya o'zbek tili nufuzi va mavqeini ko'tarish bo'yicha 2020-2030-yillarga mo'ljallangan konsepsiya edi. Shu masala bo'yicha yana tashkiliy ishlardan biri bu 2020-2021 o'quv yilidan boshlab barcha oliy ta'lim muassasalarida o'zbek tili va adabiyoti kafedralari tashkil etildi. Mana shu kafedralarda demak nutq madaniyati, o'zbek adabiy tili, navoiyshunoslik kurslarini barcha yo'nalishdagi 1-chi, 2-chi, 3-chi kurs talabalariga o'qitish ishlari yo'lga qo'yilmoqda, rejalashtirilmoqda va ayni paytda demak talabalarimizning og'zaki va yozma nutqini shakllantirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Hurmatli talabalar, umuman gap davlat tili to'g'risida borar ekan, mana shu davlat tili tushunchasini mohiyatini izohlash va davlat tiliga, o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligini ma'nosi nimada degan savol nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, demak, har qanday davlatning siyosatini tarkibiy qismlaridan biri bu til siyosati sanaladi. Shu nuqtai nazardan biz hozir mana shu davlat tili o'zi nima degan tushunchaga to'xtalib o'tamiz. E'tibor bering, davlat tili haqida gapirganda biz davlat tili degan tushunchaning mohiyatini 3 ta jihat bilan izohlaymiz. Bular nimalardan iborat? Umuman olganda davlat tili tegishli davlatdagi umumiy rasmiy til hisoblanadi. Davlat tili odatda 3 yo'nalishda belgilanadi. Demak, birinchi davlat tili bo'lishi uchun nima bo'lish kerak degan savolga javob beradigan bo'lsak, tarixiy an'ana asosida ushbu davlat hududida istiqomat qiluvchi barcha xalqlarning mavjud tillaridan birini umum til deb tan oladilar. Bunday til ko'pincha shu davlatdagi eng yirik millatning tili sanaladi, hisoblanadi. Ko'ramizki, O'zbekistonda bugun 100 dan ortiq millat istiqomat qilar ekan, demak, asosiy millat o'zbek millati, o'zbek xalqi bo'ladigan bo'lsa, ana shu birinchi xususiyati davlat tili degan tushunchaning mohiyati mana shu bilan belgilanadi. Endi e'tibor berasiz, davlat tili bo'lishi uchun uning 2-chi xususiyati nimaga qaratilishi kerak? Hukumat, prezident, parlament yoki rahbar organlar tomonidan davlatning rasmiy tili deb e'lon qilingan xalqaro yoki jahon tillaridan biri davlat organlarida, hukumat idoralarida va rasmiy tashkilotlarda
ko'rsatmaga binoan yozishmalar faqat shu tilda qabul qilinadi yoki jo'natiladi. Barcha uchrashuv, muhokama, majlis, sessiya, konferensiya kabilar ana shu tilda o'tkaziladi. Bu davlat tilining ikkinchi o'ziga xos xususiyati. Davlat tili bo'lishi uchun uning uchinchi xususiyati. Demak, davlatning qonun chiqaruvchi organi tomonidan yoki mamlakat prezidenti tomonidan jamiyat hayotining barcha sohalarida qo'llanilishi kerak deb e'lon qilingan til bu davlat tili. Mana demak ko'ryapmizki, davlat tili degan tushuncha mana shu 3ta mezon bilan belgilab olinadi. Endi biz e'tiborimizni sizlarga boshqa jihatlarga qaratamiz. Demak, aytayapmizki, bugungi kunda davlat tili degan tushuncha mavjud va ayni paytda xalqaro til degan tushuncha mavjud. Va xalqaro til degan tushunchaning mohiyati nima bilan belgilanadi? Xalqaro til dunyo aholisi tomonidan foydalaniladigan tildir. Hozirgi kunda dunyo bo'yicha 7tadan 10tagacha xalqaro til mavjud deb e'tirof etiladi. Va xalqaro til degan tushunchaning mohiyati biz aytayapmizki, dunyoda bugun 7000 ga yaqin tabiiy til mavjud bo'ladigan bo'lsa, ana shu tabiiy degan til nimaga atamaga alohida urg'u beramizki, mana shu 7000 ga yaqin tilning ma'lum birlari demak xalqaro til sifatida e'tirof etiladi. Va bunday tillarga qaysilar kiradi? E'tibor bering. Demak birinchi ustunda xalqaro tillarning nomlari berilyapti. Xitoy tili, ingliz tili, ispan tili, rus tili, arab tili, portugal tili, fransuz tili, nemis tili. Demak, xalqaro til degan tushunchaning mohiyati o'z-o'zidan tabiiy va sun'iy til degan tushunchalarga izoh berishga to'g'ri keladi. Tabiiy til, demak, odam chaqaloq dunyoga kelgandan keyin uni o'rab turgan ijtimoiy muhit ta'sirida uni nutqini shakllanishi bu tabiiy til degan tushunchani beradi. Sun'iy til esa nima? Sun'iy til bu katta olimlar tomonidan yaratiladigan tillar. Ular masalan birinchi sun'iy til o'sha Esperanto sun'iy tili deyiladigan bo'lsa 1888-yilda vrach Izengov tomonidan yaratilgan. Va bu sun'iy tilni yaratilishining mohiyati maqsadi shundan iborat ediki, demak, dunyodagi amalga oshirilayotgan ixtirolar, kashfiyotlar va barcha xalqlar, olimlar bilishi uchun biz olimlar tomonidan yaratilgan Esperanto tilini o'rganishimiz kerak va bir-birimizga ana shu yangiliklarni sun'iy tillar orqali yetkazishimiz kerak degan nuqtai nazardan shunaqangi sun'iy tillar yaratildi. Va bularga yana davom ettirish mumkin ularni interling va ego va lepuk tillari sun'iy tillar deb e'tirof etiladi. Endi mana bunday xalqaro tillar degan tushuncha paydo bo'lgandan keyin sun'iy tillarga ehtiyoj qolmadi. Demak, mana shu xalqaro tillar bular barchasi davlat tillari. Bugun har qanday mamlakatda davlat tili degan tushuncha mavjud va ayrim mamlakatlarda bir emas, ikkitadan til davlat tili bo'lishi mumkin. Shunaqa davlatlar ham mavjud. Demak, mana bu yerda ona tili sifatida so'zlashuvchilar soni. Ko'ramizki, Xitoy tilida 1.2 milliard odam ona tili sifatida foydalanadi. Ingliz tilida 335 million. Lekin ikkinchi til sifatida foydalanayotgan paytda e'tibor bersangiz, bu 505 million aholi ikkinchi til sifatida foydalanadi. Endi ona tili degan tushunchaning mohiyatini biz tushunib olishimiz kerak bo'ladi. Ona tili tushunchasi bu qaysi tilda fikrlasa, qaysi tilda o'zini fikrlarini erkin bemalol ayta olsa, bu ona tili tushunchasi shunday deb qaraladi. Dunyoda tilda poliglot degan termin atama mavjud va poli ko'p, glot til. Demak, ikki va undan ortiq tilni biluvchilar orasida demak, qaysi til ona tili bo'ladi degan fikr nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, yana xuddi shu javob. Demak, o'z tilida erkin, emin fikrlarini ifodalay olsa, u ona tili deb yuritiladi. Bu ona tili tushunchasi millatga nisbatan belgilanmaydi. U o'zbek bo'lishi mumkin, demak, Xitoyda yoki Yaponiyada
tarbiyalanib, o'sha bo'lgona yurtda uning nutqi shakllangan bo'lishi mumkin, tili shakllangan bo'lishi mumkin. Ona tili tushunchasining mohiyati, demak, fikrlash bilan, nutqining shakllanishi bilan bog'liqki, demak, mana shu xalqaro til degan tushunchaning mohiyatini shu bilan izohlab olamiz. E'tibor berasiz, bugun mana shunday BMT Birlashgan Millatlar Tashkiloti tili degan tushuncha mavjud va ingliz, arab, ispan, xitoy, rus, fransuz tillari bular Birlashgan Millatlar Tashkiloti tili deb yuritiladi. Umuman bugun o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligiga 30 yil munosabat to'lishi bilan biz o'zbek tilini obro'sini, nufuzini, mavqeini qanday usullar bilan ko'taramiz degan savol tug'iladigan bo'lsa, demak, shoirlarimiz, yozuvchilarimiz, olimlarimiz tomonidan yaratilayotgan ilmiy, ijodiy, badiiy asarlarning yaratilishi va mana shu asarlarda tilimizning o'ziga xos betakror ifoda imkoniyatlarini namoyish etilishi bu tilning rivojlantirish bilan bog'liq. Va ayni paytda bilamizki, demak, o'zbek tilini rivojlantirish bo'yicha o'zbek tilida og'zaki bemalol o'zini fikrlarini ifodalay olish, yozma savodxonlik bilan fikrlarini ifodalash olish imkoniyatlarini, demak, qanchalik darajada oldinga qarab rivojlantirsak, bizning yutuqlarimiz shuncha ko'payadi. Bundan tashqari, demak, mana shu o'zbek tilining nufuzini, mavqeini ko'tarish uchun bizda qanday muammolar mavjud? Bilamizki, bugun o'sha kompyuter texnologiyalari asri, kompyuter lingvistikasi degan tushuncha mavjud va bizni tilimizni mana shu kompyuter bilan bog'liq holda, o'sha kompyuter lingvistikasi bilan bog'liq holda elektron lug'atlarni yaratishimiz, elektron darsliklarni yaratishimiz va tilning obro'sini ko'tarish uchun o'sha yaratilayotgan asarlar, yaratilayotgan yangiliklar, tadqiqotlarni o'zbek tilida, demak, targ'ibotiga e'tiborni qaratsak, bu mana shu o'zbek tilini rivojlantirish bo'yicha qilayotgan sa'y-harakatlarimizdan biri bo'ladi. Masalan, mana bizni yaqinda o'sha muallifligimizda Germaniyani juda katta xalqaro miqyosdagi nashriyotida Paragma intonatsiya nomli monografiyamiz o'zbek tilida nashr qilindi. Va agar nimaga internet ma'lumotlariga, saytlariga qaraydigan bo'lsak, ana shu katta dunyoga mashhur akademik publishing nashriyotida bu kitob o'zbek tilida nashr qilindi va sotuvga qo'yildi. O'sha 69 yevroga sotuvga qo'yildi. Shu ma'noda demoqchi bizki, yaratilayotgan asarlarimiz, yaratilayotgan ilmiy ijodiy ishlarimizning natijalarini shu tilda ifodalab, dunyoni o'sha xalqaro nashriyotlarda nashr qilib tarqatilishi, demak, bu tilning rivojiga o'zimizning hissamizni qo'shishdan iborat bo'ladi. Umuman olganda, keyingi paytlarda mana shu davlat tilini takomillashtirish bilan bog'liq fan tiliga alohida e'tibor berish kerak. Boshqa sohalarga alohida e'tibor berish kerak va bizi bugun qilayotgan ishlarimizdan biri, demak, o'zbek tili lingvistika mutaxassisligi bo'yicha magistratura talabalari uchun nutqiy aktlar nazariyasi 20-yilda o'quv uslubi qo'llanma nashr qildik. Undan keyin pragmalingvistik tadqiqotlar tarixi monografiyasini e'lon qildik. Undan keyin mana shu yana 20-yilda pragmalingvistika asoslari nomli darslikni, demak, yakunladikki, bu mana shu davlat tili bilan bog'liq tadqiqotlarimizni amalga oshirishni amaliy ifodasi sanaladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.